Bismillahirrohmanirrohim. Ana endi birinchi darsda haza o'g'il bolaga nisbatan bu degani, ikkinchi darsda hazihi bu qiz bolaga nisbatan bu degani. Ma'no bir xil, faqat haza o'g'il bolaga, hazihi qiz bolaga. Haza Muhammadun, bu Muhammad. Mana Muhammad o'g'il bolani ismi bo'lgani uchun hazani ishlatdik va hazihi Aminatu va bu Amina. Mana Amina qiz bolani ismi bo'lgani uchun hazihini ishlatdik. Faqat Aminatu, Aminatun mana bunday o'qimaymiz. Un qilib Aminatu qilib o'qiymiz. Haza bu degani. Haza Muhammadun va hazihi Aminatu. Bu Muhammad va bu Amina. Haza Xolidun, bu Xolid va hazihi Xodijatu va bu Hadicha. Xo'p, haza Sa'idun va hazihi Sa'idatun. Bu Said va bu Saida. Haza Hashimun va hazihi Hafsatu. Bu Hashim va bu Hafsa. Xo'p, oxirgisi haza Aliyun, bu Ali va hazihi Aishatu va bu Oisha. Bugungi darsimiz shundan iborat.